Yetakchi tarmoqlardagi monopoliyani ustunligi esa kichik bizneslarni rivojlantirishga jiddiy to'siq bo'lib qolyapti. Biroq kapitalizm va sanoat inqilobining rivojlanishi bilan monopoliya siyosiy munozaralar manbayiga aylandi. Bular nafaqat ishlab chiqarishni, balki narxlarni ham nazorat qilishdi va bu bilan iste'molchilarning manfaatiga zarar yetdi va raqobatni chekladi. Rokfeller faoliyati davomida bozorni egallash uchun har qanday qabiqishdan tap tortmadi. Avtomobillarga insonlarni talab oshgan sari narxlarni ko'tarib boradi va boshqalar ham bozorga kirib kelmasligi uchun qo'ldan kelgan barcha ishni qiladi. Videomiz so'ngida bugungi mavzu xalqimiz va jamiyatimiz uchun juda ham muhim deb bilganimiz uchun ko'pchilikka, ayniqsa monopol kompaniyalarga yetib borishini xohlaganimiz uchun sizlardan bir yordam. Videoga like bosing, izohlarda fikringizni qoldiring va bizga obuna bo'lishni unutmang. Tadbirkorlik nafaqat tijorat korxonalariga, balki butun jamiyatga foyda keltiradi. Bu yuqori sifatli mahsulotlar va xizmatlarni iloj boricha arzon narxda taqdim etish orqali insonlarning yashash darajasini oshiradi va cheklangan resurslardan to'g'ri foydalanishni ta'minlaydi. Dunyo yangi davrga, globallashuv davriga kirdi. Zamonaviy dunyoda iqtisodiy chegaralar o'chirilyapti. Yagona iqtisodiy tramplin paydo bo'lyapti va katta-kichik korxonalar faol rivojlanyapti. Kichik biznes sohasini ko'payishi turli bozorlarda raqobatni saqlab qolishga yordam beradi va davlat tomonidan ularni qo'llab-quvvatlanishi monopoliyaga qarshi tartibga solishga yordam beradi. Yetakchi tarmoqlardagi monopoliyaning ustunligi esa kichik bizneslarni rivojlantirishga jiddiy to'siq bo'lib qolyapti. Monopoliya ma'lum bir tovar yoki xizmatlarni bitta sotuvchisi bo'lgan bozor holati. Misol uchun G'anaka G'anajon Motors avtomobil zavodini ochadi. Avtomobillarga insonlarni talab oshgan sari narxlarni ko'tarib boradi va boshqalar ham bozorga kirib kelmasligi uchun qo'ldan kelgan barcha ishni qiladi. Ko'k jiguli, ko'k jiguli. Kelur. O'rta boshqa chaqirgan ekansiz? Ha, maslahating kerak edi. Xo'p, qaysi masalada? Mashinada 3 ta balonni ham yuraveramikin? Yursa kerak, menimcha. Kinolarda yuradi-ku. iPhone oldik, ABS'da oldik, bitta balonda optashiyadan yangicha model bo'lib chiqardi. Yaxshi g'oya lekin. Shunda mashinani ham narxlarini tushiramizmi? Esing joyidami? Qachon biz narxini tushirganmiz? Naborot oshiramiz. Odamlarda boshqa tanlov yo'q. Kallangizga qo'yil lekin, xo'jayin. Monopollar tarixi 1000 yilliklarga borib taqaladi va ular insoniyatni turli davrlarda gullab yashnagan. Qadimgi Yunonistondagi oligarxlar va O'rta asr Yevropasidagi hunarmandlar uyushmalari ishlab chiqarish va sotish jarayonlarini nazorat qilib turishgan. Biroq kapitalizm va sanoat inqilobining rivojlanishi bilan monopoliya siyosiy munozaralar manbayiga aylandi. Monopoliya mavjud bo'lganda, monopsoniya ham vujudga keladi. Monopol yuqori narxda sotib olishga majburlasa, monopsoniyada bir xaridor bo'ladi va bozordan past narxda sotishga majbur qiladi. 19-asrda yirik korxonalar paydo bo'lishi bilan neft, po'lat, temir bozorlarida birinchi monopollar paydo bo'ldi. Bular nafaqat ishlab chiqarishni, balki narxlarni ham nazorat qilishdi va bu bilan iste'molchilarning manfaatiga zarar yetdi va raqobatni chekladi. Bugungi kunda monopoliya mavzusi esa dolzarbligicha qolyapti. Monopoliya iqtisodiyot uchun katta ahamiyatga ega va shu bilan birga ular raqobatni cheklashlari, narxlarni oshirishlari va iste'molchilarning manfaatiga zarar yetkazishi mumkin. Monopollar paydo bo'lishining asosiy sabablaridan biri bozorda kam sonli o'yinchilar qo'lida resurslarni paydo bo'lishi va kuchni to'planishi. Ular yangi a'zolarni bozorga kirib kelishiga katta to'sqinlik qilishadi. Bunday holda monopol kompaniya boshqa hech kim taklif qila olmaydigan mahsulot yoki xizmatlarni taklif qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Monopoliya tabiiy jarayonlar natijasida ham, hukumat harakati natijasida ham paydo bo'lishi mumkin. AQShdagi birinchi monopoliya Rokfellerning Standard Oil kompaniyasi bilan bog'liq. U neft sanoatini juda katta qismini boshqaradi va bu ulkan monopoliyani bir ko'rinishi. Bu haqida keyinroq yana gapiramiz. Keyinchalik texnologiyalar rivojlanishi va yangi sanoatlarning paydo bo'lishi bilan boshqa mamlakatlarda ham monopollar paydo bo'la boshladi. Germaniyada mashinasozlik sanoatida Krupp kompaniyasi monopoli paydo bo'ldi. Ular iste'molchilar va boshqa korxonalar uchun muammolar keltirib chiqaradi. Bozordagi narxlarni belgilash orqali esa mavqeyini suiiste'mol qilishadi. Bundan tashqari, raqobatni, innovatsion patentlashni cheklaydi. Bu o'z o'rnida uzoq muddatli iqtisodiyotni rivojlanishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Monopollar narxlar va ishlab chiqarish miqdori bo'yicha katta kuchga ega. Bu iste'molchilar uchun yuqori narxlar va raqobat yo'qligi sababli
sifatsiz mahsulotlarni olishga majbur qiladi. Ba'zi aholi uchun tovarlar va xizmatlardan foydalanishni cheklanishiga, innovatsiyalarni pasayishiga, iste'molchilar uchun tanlovni yo'qolishiga olib keladi. Defitsit ma'lum bir manbaga bo'lgan talab taklifdan ustun bo'lgandi. Masalan, Jim Uzbekistan tarafidan 2022 yilda 300 mingdan ortiq milliy faxrimizga aylangan avtomobillar ishlab chiqarildi. 2023 yilda esa avvalgi yildan ko'ra kamroq. Xalqimizning mashina sotib olishga bo'lgan ehtiyoji esa qariyb 3 barobar ko'p. Bu esa o'z o'rnida avtosalonlarda mashina sotib olishga navbatlar paydo bo'lishiga va bu navbatlar 13 oygacha cho'zilishiga sabab bo'lyapti. Defitsitni sun'iy ravishda boshqarish uchun ishlab chiqarish darajasini boshqarish mumkin. Tovarlar yoki xizmatlar yetarli bo'lmaganda, ularni narxi tabiiy ravishda oshadi. Monopol kompaniya bozorga kiradigan tovarlarni sun'iy ravishda cheklash ham mumkin. Bu esa bozor talablariga emas, balki o'z harakatlariga qarab tanqislikni keltirib chiqaradi. Bu bilan esa narxlar talab tufayli ko'tarilib boraveradi. Bunday holatda hukumat raqobat paydo bo'lishi uchun sharoit yaratishi, monopol o'z pozitsiyasini suiiste'mol qilmasligi uchun ularning huquqlarini himoya qilishi kerak. Bu sog'lom iqtisodiy muhitni qo'llab-quvvatlaydi va butun jamiyat uchun innovatsion taraqqiyotni ta'minlaydi. Bundan tashqari, raqobat bo'lmagan bozorda sotuvchi iste'molchidan ko'ra o'z manfaatlarini rag'batlantirishga odatlanib qoladi. Birining o'rniga 34 ta firma va 30 yillik monopol. 1911 yilda sud Jon Rokfellerni Standard Oil kompaniyasini monopol deb tan oldi va kompaniya bo'linishga majbur bo'ldi. Shunga qaramasdan u narxlarni nazorat qilishda davom etdi. Kompaniyaning filiallari hali ham neft bozorida yetakchilik qiladi. 1859 yilda Rokfeller kerosin ishlab chiqaradigan neftni qayta ishlash kompaniyasiga asos soldi. Kompaniya o'sdi, raqobatchilarini o'zlashtirdi va 19 asr oxiriga kelib Amerika neft bozorini 88%ini nazorat qila boshladi. Keyin AQShda monopoliyaga qarshi qonun 1809 yilda qabul qilindi. Standard Oilga qarshi 33 ta da'vo qo'zg'atildi. Biroq u hukumatga pora berish orqali 20 yil davomida jazodan qutulib yurdi. Theodore Roosevelt davriga kelibgina 1906 yili sud oxiriga yetkazilgan va oxir oqibat monopol 34 ta kompaniyaga bo'lingan. Rokfeller faoliyati davomida bozorni egallash uchun har qanday qabiqishdan tap tortmadi. U raqobatchilarini maqsadli ravishda yo'q qildi. 1870 yilda neft bozorini 4% egallagan Standard Oil 1874 yildagi ulushi 25%ga yetdi. 1880 yilga kelib esa 85%ga oshdi. Raqobatchi kompaniyalar soni 80 taga qisqartirildi. U boshqa kompaniyalar mahsulotlarini temiryo'l vagonlariga ortmasligi uchun vagonlarni pora bilan sotib olardi. Imkoniyati cheklanayotgan kompaniyalarni esa soxta kompaniyalar nomi bilan o'zlashtirib olardi. 1890 yilda AQSh hukumati Sherman Antitrust qonunini qabul qildi. Bundan buyon raqobatchilarning savdosini cheklash bo'yicha har qanday shartnoma, ishonch yoki fitna noqonuniy hisoblanadi. Qonunlar esa bir necha sabablarga ko'ra qabul qilindi. Monopollar savdoni to'xtatib turishar, narxlarni yuqori ushlab turishar va katta foyda olishga harakat qilishardi. Monopollarning salbiy tomonlari shuni ko'rsatadiki, bunday iqtisodiyot mo'rt va xavfli bo'ladi. Raqobat bozorlarida kompaniyalar potensial iste'molchilar uchun kurashlari kerak. Iqtisodiyotda mukammal raqobat deganda iste'molchilar uchun foydali bo'lgan ideal bozor muhiti tushuniladi. Bu esa ma'lum bir tovar yoki xizmatlarni ko'plab sotuvchilari va ko'plab potensial xaridorlarni mavjudligi bilan. Mukammal raqobatdosh bozorda narxlarni sotuvchilar emas, bozor tomonidan belgilanadi. Bunday sanoatda firmalar bir-biriga o'xshash mahsulotlarni ishlab chiqarishlari kerak. Masalan, avtomobil ishlab chiqaruvchilari 2 yoki undan ko'p bo'lganda sifat va narx muvozanati mutadil bo'ladi. Iste'molchilarda esa tanlab olish imkoniyati vujudga keladi. Videomiz so'ngida bugungi mavzu xalqimiz va jamiyatimiz uchun juda ham muhim deb bilganimiz uchun ko'pchilikka, ayniqsa monopol kompaniyalarga yetib borishini xohlaganimiz uchun sizlardan bir yordam. Videoga like bosing, izohlarda fikringizni qoldiring va bizga obuna bo'lishni unutmang.